Lucas Vazquez hamda David Alaba. Ushbu futbolchilar kecha tun boshladi. Davomiy bo'lsin. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Real Madrid yangiliklari kanali va biz tezkorlik bilan davom etamiz. Barchangizni ushbu kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang, biz esa boshlaymiz. Uchrashuv hisobini taxmin qilib izohga yozib qoldirgan barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tasodifiy to'g'ri javob egasining kommentariyalari sizning ekraningizda. Bugun esa siz kecha Real Madridga g'alaba to'pini kiritgan David Alaba Bavariyada nechanchi raqamda harakat qilganligini izohga birinchilardan bo'lib yozib qoldiring. Biz esa navbatni yangiliklarga beramiz. Maydonida Madridning Real klubini qabul qildi. Qiziqarli kechgan uchrashuvda Qirollik klubi 2-1 hisobida g'alaba qozonib, o'z hisobiga mavsumdagi ilk 3 ochkoni yozdirib qo'ydi. Uchrashuv tezkor gol bilan boshlandi. O'yinning 6-daqiqasida mezbonlar futbolchisi Larji Ramazani madridliklarning himoyadagi qo'pol xatosidan unumli foydalanib, hisobni ochdi 1-0. Keyingi daqiqalarda ham ko'plab keskin kurashlar bo'ldi, biroq birinchi taymda jamoalar boshqa gol urmadi. Ikkinchi qaymoq ranglilar Almeriya darvozasi oldida ko'plab xavfli vaziyatlarni yaratdi, lekin gol ura olmadi. Nihoyat uchrashuvning 61-daqiqasida hisob tenglashdi. Mezbon jamoaning himoyasida yuzaga kelgan palapartishlikdan Lucas Vazquez foydalanib qoldi va tablodagi hisobni 1-1 ko'rinishga keltirib qo'ydi. Shundan keyin ustunlik Real tomonga o'tdi va bahsning 75-daqiqasida buni hisobda ham aks ettirdi. Almeriya o'z jarima maydonchasi yaqinida qoida buzdi. To'p qarshisiga 1 daqiqa oldin maydonga tushgan David Alaba yaqinlashdi va o'zining Real safidagi navbatdagi golini kiritdi. Shu tariqa Real mavsumni safardagi qiyin g'alaba bilan boshladi. Mbappe Benzema haqida gapirdi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe Real to'purari Karim Benzemani bu yilgi oltin to'p uchun asosiy da'vogar ekanini e'tirof etdi. Karim 34 yoshda. U hayoti davomidagi eng muhim mavsumni o'tkazib, Chempionlar Ligasida g'olib bo'ldi va bu g'alabaning asosiy ijodkori aynan Benzema edi. Agar men Karimning o'rnida bo'lib, nufuzli sovrinni qo'lga kirita olmasam, oltin to'p nimaligini tamoman unutgan bo'lardim, dedi Kylian Mbappe. Karim Benzema Realda 2009-yildan beri to'p tepmoqda. Jamoaning keyingi muvaffaqiyatlari fransiyalik hujumchi bilan bog'liq. Benzema faoliyati davomida klublar miqyosida 752 ta uchrashuvda qatnashib, raqiblar darvozasini 389 marotaba ishg'ol qilgan va jamoadoshlariga 186 ta golli uzatma bergan. Shuningdek, Fransiya terma jamoasi safida 97 ta o'yinda 37 ta to'p kiritgan. Ancelotti Almeriyaga qarshi o'yin yosh futbolchilar Alaba, Asensio va Azar haqida gapirdi. Real bosh murabbiyi Carlo Ancelotti La Liga birinchi turidan o'rin gol urish qiyin bo'ldi. Ikkinchi bo'limda mezbonlar charchab qolishdi. Biz o'yinni ko'proq nazorat qildik va imkoniyatlarga ega bo'ldik. Alaba maydonga tushishi bilan jarima zarbasini amalga oshirdi. Jarimani Benzema yoki Kroos bajarishi kerak edi, lekin Alaba aralashdi. U juda yaxshi zarba berdi. David o'zgarishni tezroq amalga oshirishni so'radi, chunki u jarimani tepmoqchi edi. Benzema va Kroosga ular tepmasligini aytish qiyin edi, hazil. Azarning markazda o'ynashi. Bilmayman, bu haqida o'ylashimiz kerak. Vinicius borligini yodga tutishimiz kerak. U qanotda o'ynashni juda yaxshi ko'radi. Bugun manevr qilish uchun kamroq joy bor edi. Jismoniy jihatdan Azar yaxshi. O'ylaymanki, unda o'yin vaqti bo'ladi, deya Ancelottining so'zlarini keltirmoqda Marca nashri. Bundan buyog'iga endi zerikib qolmasligimiz aniq, chunki o'yinlar start oldi. Ushbu o'yinlarda jamoamizga omad tilab qo'ying, hozircha esa xayr, salomat bo'ling, bizdan uzoqlashmang. Sizga eng past koeffitsentlar orqali zo'r pul ishlab olishingiz mumkin bo'lgan AdinXBet bookmaker kompaniyasini tavsiya etaman. Ro'yxatdan o'tib omadingizni sinab ko'ring. Omad ssilkasi kommentariyada bo'ladi.